Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana Shahrixon Naynovadagi xizmatimizni ham go'zal holatda o'z nihoyasiga yetkazib bermoqdamiz. Bu xizmatimizda ko'cha shapka, darvozaxona, ichkari shapkalarni qilib berganmiz. Mana ko'cha shapkalarini ko'rishingiz mumkin. Oq va tillo ranglarimizdan foydalangan holda juda ham go'zal holatda qilib bitirib berganmiz. Mana azizlar, darvozaxonalarni ham ko'rishingiz mumkin. Darvozaxonalarga ham xuddi shu oq mokri tillo ranglarimizdan foydalangan holda go'zal holatda qilib o'z nihoyasiga yetkazib berganmiz. Mana ko'rib turganingizdek darvozaxonalarga ko'proq tillo ranglarimizdan foydalangan holda o'z nihoyasiga yetkazib berganmiz. Bu darvozaxonamizni 3 ga bo'lib 8 donadan pianinolarimizni ham qo'yib berganmiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, ekrandagi raqamlarga bemalol bog'lanishingiz mumkin. Ha azizlar, eslatib o'taman, joyning kvadratdan tunukaning kvadrati ko'proq ketadi. Chunki tunukaning bukilishi, musqatilishi, qarishlari ham bor. Shularni ham inobatga olib qo'yamiz. Mana azizlar, xizmatimizning ichkari shapkalarini ham ko'rishingiz mumkin. Ichkari shapkalarga ham oq, mokri tillo ranglarimizdan foydalangan holda juda ham go'zal holatda qilib bitirib berganmiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, ekrandagi raqamlarga bemalol bog'lanishingiz mumkin. Ha azizlar, biz oldin xizmatimizni faqatgina vodiy bo'lib amalga oshirayotgan edik. Endi Sirdaryo, Samarqand, Jizzax bo'lib ham xizmatlarimizni amalga oshiryapmiz. Shu yerlardan bo'lsangiz ham ekrandagi raqamlarga bemalol bog'lanishingiz mumkin. Ishimizni ko'rib, o'z fikringizni kommentariyada qoldirib qo'ying.